Operator qo'lga tushdi. Bu yerga kel. Onangdan qo'rqasan? Ha, Ruslan aka, jon aka jon. Qiynamay. Yana telefonimni olib qochasanmi? Ustani zo'r oyat qilib aka. Yo'q, yo'q aka jon. Yana 100 dollarga mashina olaman deb boshimni qotirasanmi? Aka kalitni bering, bo'ling. Kalitni bering. Yo'q, yo'q aka jon. Hazillashdim, jon aka. Qo'ying-chi. 1000 dollar yana qarz turasanmi? Yo'q, yo'q aka jon, bo'ldi, kechiring aka jon. Qara, lekin bir safar kechirdim. Bo'ldi aka jon, kechiring. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz sizlarga konteynerdan tom qilish nech pulga tushyapti? 2024-yilda shu haqda. Xullas, xayr bo'lsangiz. Ustoz aka, operator senga nima qildi? Aka yig'ib tushdi, alo bering aka. Tuk. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi videoroligimizda tom yopish haqida bo'ladi do'stlar. Ko'pchilik insonlar o'ylab o'tirgan bo'lsa kerak, nimadan yopsam arzon, sifatli va uzoq muddatga chidab beradigan narsa. Sizlarga tavsiya qilamiz, konteyner materialdan usta akamiz mana shunaqa tomlarni to'yxonaga qilganlar. Bundan tashqari molxona, har xil sammoyka lozim moda bo'lib ketdi. Ularni yopsa bo'ladi. Shu konteyner materialdan qilsa bo'ladi. Albatta boshidan oxirgacha ko'ringlar. Biz barcha qulayliklarni aytib o'tganmiz. Usta akamizni ish haqlari, usta narxlari juda arzon, sizlarga yoqadi. Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar usta akamiz ishlari haqida. Sizlarga yoqdimi, yo'qmi? Bundan tashqari Samarqand juda ko'p ishlarni qilganlar. Sizlar tayyor bo'lsangiz, albatta videoni boshladik. Like esdan chiqmasin. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana shu yerni tomini yopgan usta akamiz Davron akamiz bo'ladilar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, Davron aka, mana shu yerni hozir bitiribsizlar, tomni yopib bergansizlar. Bu yer qanaqa joy aka? Bu joyimiz to'yxona uchun qurilgan. Xohlasa 18 yarimga 30 metr joyda ustunsiz yopib berganmiz. Bo'lmasdi konteyner profillaridan barcha materiallarni o'zimiz olib kelib, yo'l kirasi, barcha xarajati o'zimizdan bo'lgan, bitishini tayyor qilib bitkazib berganmiz. Juda yaxshi. Bu desam O'zbekiston bo'yicha barcha viloyatlarga xizmat qilasizlar. Albatta. Xo'p, aka, endi bitta savol. Bundan tashqari yana qanaqa joylarni tomini yopib berasizlar yoki temir bilan yana nimalar qilasizlar? Endi aka, biz konteynerli profillardan mini stadionlar ustini yopamiz, 6 sotkilik kottejlar tomini yopamiz. To'yxonalar, zamonaviy molxonalar, zamonaviy issiqxonalar, 6 sotkilik kottej tomlarini yopamiz. Temirdan nimaki ish qilinadigan bo'lsa, hammasini qurib bitkazib beramiz, xonasi. Xonadonlar tomini yopib beramiz. Tomlar baholasa baquvvat chiqadi, tom suvoq qilib, shifr qoqib, gipsokardon lyustralargacha ilinaveradi. Qilgan ishimizga garantiya beramiz. Juda yaxshi. Bu aka, narx navosi qanday bo'lyapti? Endi aka, hozir buni standart razmeri, mana katta ustunsiz joylarda, to'yxona yo boshqalarda ikkitalik qilib qilamiz, mana to'sinini. Ularni standart razmeri 1.5 dan qo'yib beramiz. Agar joy egasi menga yo'q, 1.20 dan 1.30 yoki kichkinaroq qil desa, unisi kelishilgan holda uni qilib beramiz. Uylarga tom suvoq qilinadigan qilib chiroyli qilib beramiz. Uni standart razmeri 1.30 dan bo'ladi. Agar uy egasi menga kichkinaroq tashlaydigan bo'lsa, unisini ham kelishilgan holda qilib beramiz. Juda yaxshi. Hozir mana shu yer necha kvadrat, keyin necha pulga bitdi? Xarajatlari. Endi aka, buni hozir 18.5 ga 30 joyimiz. O'tgan yili bitgan. Katta qor yog'di mana qishda, qorni ko'tarib turdi. Endi buni xudo xolasa hozirgi paytda 200 mingdan kvadratiga to'g'ri kelyapti. 200 mingdan barcha materialni o'zimiz olib kelib, hamma rasvoti o'zimizdan bo'ladi. Uydagisi faqat yotar joy, oziq-ovqat to'k beradi va ustanovka qilishga bitta kran olib beradi. Katta firmalarga qolgan hamma rasvoti o'zimizdan bo'ladi. Juda yaxshi, juda arzon va qulay deyishadi-ku. Ham sifati ham bilishimcha ancha mana bu obichni profillardan sifatliroq ekan, chirish darajasi ancha pastroq ekan bular. Albattaki bu konteyner profili chidamlik, ko'p chirimaydi. Xohlasa uzoq vaqt xizmat qilib beradi aka. Keyin aka, savol bularni kraska qilib bering deysa, qilib beramiz. Qanday? Albattaki kraskasini endi zakazga qarab kelishilgan holda uni kelishtirib qilib beramiz. Xizmatlarimiz firmani yasab, ustiga rekasigacha qotib, ustidagi shifr yoki tunukasigacha qotirib beramiz dagovorni ichida. Endi buni hozir boshlang'ich narxi hozirgi paytda 150 mingdan 300 minggacha to'g'ri kelyapti. Endi 300 minglilar katta 30 metrgacha bo'lgan obyektlarda zavod ishlab chiqarishlari ustini yopib beramiz. Keyin aka, mana eniga eng uzuni qancha, necha metrgacha qilib beramiz? 30 metrda yo'l beramiz.
30 metre. 30 metre de üstünsüz yapı biremez. Üstünsüz yapı biremez. Eğer üstün bulsa bu çeksiz bu şekilde gel. Elbette üstün böyle diye olmasa hala gel, razmiyede hala gel. Geklerini yapı biremez. Uzunluğu farkı yok. Uzunluğu farkı. Hazır ki günde zamanı malhaneler 50'ye 100, 150'ye şuna kabul edin. Her 5 metre, 6 metre de stoykası buladı. Stoyka, şapırlığını özümüz koyup, onu sınıf yapıp beri oranız. Kim dostlar, abi şimdi şu profillerden kılsanız, hani bazarda satılırken profil var, şunlardan kılsanız, katta pulu kereydi. Aa oğlum, nimalar biliyorsun? Katta pul. Ola oynama, keçer siyip koyasam. Kana, bana dada, katta pul. Lakin bunga juda ham arzon, ham sifatli bo'ladi. İşimizga javob beramiz. Albatta, xudo xolasa. Kimdan beri ishlayapsak, shu sohada. Endaki bu sohaga kirib kelganimizga xudo xolasa 8 yil bo'lyapti. 8 yildan beri qilyapmiz. Staj ancha katta lekin do'stlar, 8 yil ishlashni o'zi ham bo'ladimi? Osha. Albatta, mana samarqandliklar xudo xolasa bu videoni ko'rsa, bari taniydi. Xudo xolasa birontasini norozi qilmadik hali. Qancha joyga borgan bo'lsak, rozi qilib kelamiz. Juda yaxshi. Obyektlar juda ko'p. Agar borib ko'ramiz desa, borib ko'rsatamiz. Albatta. Ayniqsa Samarqand va Toshkent viloyatidan, qaysi rayondan telefon qilsa, xudo xolasi o'zlarining rayonidan qilgan joylarimiz bor. Oborib ko'rsatish imkoniyatiga egamiz. Keyin yana bitta savol aka, hamma birinchi o'rinda savol beradigan narsasi qor bosmaydimi degan savol. Yo'q, qoriga xudo xolasa garantiya beramiz. Mana shunday katta zdaniyalarda, katta ishlab chiqarish tomlarida kichkina pulga bo'lmaydi. Buni tabiiy hol. Xohlasa yozma ravishda, xohlasa через notarius dokumentini rasvodini ko'tarsa, garantiyasini qilib beramiz. Beramiz, ha? Garantiya beramiz aka. Garantiyasi endi 20 yil, 30 yilgacha garantiya bera olamiz aka. Albatta. Bu narsa temirdan bo'lgani uchun xudo xohlasa chiroyli xizmat qiladi. Bu materialdan deta bir 20 yildan oshdi shekilli bu narsani boshlanganiga. Shuning uchun ishonib garantiyasini bera olamiz aka. Xo'p, aziz obunachilar, mana ko'rishlaringiz mumkin. U tarafda vabshe ustuni yo'q, mana yoq berganlar. Xo'p, aka, bularni agar klient chiqsa, obunachilarga telefon qilishsa, zakalat qanday bo'ladi? Pul masalasi. Endi aka, zakalat masalasini boramiz, joyida o'lchaymiz, narxini kelishamiz, xudo xolasa kelishib qolsak, shu 100 dolar, 200 dolar zakalat beradi. Biz mana shu puliga ishongan holda barcha materiallarni ustalar bilan kelib, xudo xolasa ish boshlaymiz. Kelib materiallar 100% tushib, ish boshlangandan 70% 80% pulini oldindan beradi. Shu kelgan ustalar xudo xolasa bitirib, roziligini olib, keyin qolgan pulini olib, xudo xolasa uyda egasini rozi qilib chiqib ketamiz aka. Juda yaxshi. Bu tunukasini ham o'zlaringiz qopgansiz. Albatta. Dagovorning ichida tunukasini xohlasa shifrni olib keberadi, ichida qotirib beramiz aka. Keyin aka, bunga nimalar qotirsa bo'ladi yana aka? Cherepitsami, boshqa narsa bo'ladi? Albatta. Shifr, cherepitsa, profnastil, endi yog'ochga nima qotiriladigan bo'lsa, shu narsani qotirsa bo'laveradi. Hamma narsa bo'laveradi. Sendvich panelga zakaz bo'ladigan bo'lsa, sendvich panel uchun ham qotirib beramiz, xudo xolasa. Keyin hozir moda bo'lib ketdi, samoykalarni qilib beramiz. Albatta, samoykalar temir ishidan svarka bilan nima qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini qilib beraveramiz. Qilib beramiz, ha? Gap yo'q. Juda yaxshi. Xo'p, usta aka, keyin shamolga qanday aka, uchirib ketmaydimi aka? Yo'q, yo'q aka, xudo xolasa temirdan bo'lgani uchun o'zini vazniga ega og'ir narsa bo'ladi. Keyin zakazdagi joylarimizga xudo xolasa sesma poyiz quyayotganda armatura chiqarib ketishini aytamiz. Armaturani qayirib, mustahkam qilib svarkalab ketamiz aka. Xudo xolasa endi buni shamol ko'tarish uchun betoni bilan qo'shib ko'tarish kerak bo'ladi. Biz armaturalar baquvvat qilib svarkalaymiz, xudo xolasa shamolga, yomg'ir qorga xudo xolasa ishonchli bo'ladi aka, mustahkam bo'ladi. Juda yaxshi. Keyin aka, hozir zamonaviy uylarni ko'ryapmiz. Gumbazlik, shunaqa narsalarni qilib beramizmi? Albatta, albatta. Figuralar qilyapti-ku. Xohlagan figurasini chiqarib beramiz. Xohlasa chertyoj bilan, xohlamasa o'zimiz fantaziyasini berib, hozirgi kunda shestikranlik deydimi, uchburchak, to'rtburchak, gumbazlik tomlar, xohlagan stilida o'zimiz maslahat berib, o'zimiz chiqarib beramiz aka. Muammo bo'lmaydi bu narsa. Juda yaxshi. Keyin, masalan, uylarni taxtadan qilishadi-ku. Ulardan ustunlik tomonlarini aytsangiz. Endi taxtadan birinchi ustunlik tomoni, taxtani hozir 4 metr, 6 metrga tashlagan joyda ham даже tom sovuq qilishiga taxtaga suv o'tdi, namlik o'tdi, bel berib yuboryapti aka, qishayib ketyapti. Qishayib ketdi. Keyin rekalari ham даже
Starapillalarni 70-80 ga qo'yadi, rekan butog'i bor sinib ketadi aka. Dash o'zini qilgan ustalar ham rekasi ustiga chiqqan qo'qib turadi. Endi bizi fermalarimiz 1.30 dan uylardiki mana katta zdaniyalarga 1.50 dan qo'yilyapti. Rekan ustiga chiqib turaveradi odam. Bitta odamni 80 kilo 90 kilo vazni dog'olasa ko'tarib turaveradi aka. Bizda sinib ketdi, bu nam tushgan boshqada qayrilib ketdi, bel berib yubordi degan narsa bo'lmaydi. Ancha uveren narsa do'stlar. Keyin akamizning YouTube kanallari bor. Konteyner profillardan tom yopish. Post qilsangiz albatta chiqadi. Obuna bo'lib qo'yinglar, keyin har xil ishlari kirib, ko'rib, nima qilishlaringiz mumkin do'stlar. Xo'p, kommentar zakrep qilib qo'yaman. Kirib obuna bo'lib qo'yishlaringiz mumkin. Aka, bizda kanal uchun skidka qilib beramiz. Albatta, albatta. Sizlarni kanallaringdan chiqadigan bo'lsa, xudo xolasa, skidka qilib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Demak, murojaat qilsangiz bo'ladi. Aka, katakon rahmat. Bergan ma'lumotingiz uchun obunachilarimizga albatta xafa qilmasdan chiroyli qilib, boshqa qilib berasiz. Xudo xolasa. Bo'lsa, ana kommentariyalar portlab ketadi, aka. Albatta, chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa. Rahmat, aka. Sog' bo'lasiz.